Gulchehra Qudratilla qizi. Qalbdagi gavhar asari asosida. Bahodir Nishonov. Farida Umarova. Abdurahmon Yusufaliyev. Muhabbat Abdullayeva. Sanjar Sattorov. Nargiza Bakayeva. Dilshod Rahimjonov. Ruxshona Mahmudova. Shukrullo Sofiyev. Marhabo Ziyovuddinova. Otabek Sharipov. Bahora Arslonova. Diyora Turg'unaliyeva. Abduhamid Mehriddinov. Nigina Umidjonova. Zulayho Ahmedova. Zuhra Ashurova. Prodyuser Shobos Pozeljonov. Bastakor Otabek Zokirov. Postanovkachi operator Ahror Olimjonov. Operator Elyor Ibrohimxo'jayev. Montaj rejissyori Davron Tojiboyev. Dublyaj rejissyorlari Yunus Asqarov, Suhrob Xurramov. Chiroq ustalari Sirojiddin Cho'lliyev, Nasrullo Xayrullayev. Rejissyor assistenti Nigina Umidjonova. Post production Xurshid Zaynalobiddinov. Pardoz ustasi Marhabo Ziyovuddinova. Ssenariy muallifi Uchqun Osarov. Oydin. Postanovka rejissyor Oybek Karimov. Oyoqlarimga nima bo'ldi? Arslon, namuncha xurmasang? Nuqul sen xursang nimadir bo'ladi. Toba. Oy, yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Qayerga? Xudoga shukr. Voy, qo'shnimiz Karomat qizini unashtirayotgan ekan. Shunga kelib bir Fotiha o'qib keting dedi. Kattalar yo'q ularda. Ha. Ha. Shtobda kim keldi? Voy, qara. Ko'raychi.
Ha, kim ekan bu? Cennet. İyi. Vay kızım. Tıçlı mı? Kanı kırın içi bir dakika. Kırın. Vay. Gelin, kırın. Hay ne Cennet. Ne mi buldu? Ha? Vay. Vay böyle mi? Gepirse işçi ne mi buldu? Zamira. Vay Zamira. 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 Hey. Hey Zamira. Ak kuyaş tepenge geldi. Uygun misin mi? Tur orninden. Çay tayarla. Tur dedim senge. Munça kafla basıp uklamasın. Hey. Baya güne kızların başta açık. Tellerin bıçağı da ötküreydi ki. Ha? Oycun. Kaç on kırdıyız? Hazır kırdım. Tura kal. Ha endi yengemden keyin navbat menga mi oyi? Hozir chiqaman, chiqavering. Yana yotib uxlab olmagin. Tezroq chiq, ishlar ko'p. Xo'p, bo'l tezroq. Endi 2 soat miyamni chaqadilar. Issiq-issiq choy iching. O'zingizga kelasiz, oling. Menimcha butun o'rmonning olovini ichimga yutsam ham, o'zimga kela olmasam kerak. Nimaga unaqa deysiz? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshiyam hammasi yaxshi bo'ladi degan gap bor. Bo'lmasa menga o'xshagan, hayoti izdan chiqib ketgan ayollar yashashdan umidini uzgan bo'lardi. Unaqa demang, qizim. Yaşayken dünyamızın özü sınavlı. Bizler ise sınavçılarımız. Hala, tasarlı degeni gırt yolganlarsayken, tasarlı bilen hayatım oynangeni de dünyada minden baktlı adam bulmazdı. Cennet oy, siz kub ham çukurluk içi vermeyin. Toşmadaki sizni yakşı korgeni de araş kıladılar. Bunu araş gidip düşünün. Haba bulmayın, bolam. Oshsiz uy bor, urushsiz uy yo'q deyishadi-ku. Nima qilishimga ham boshim qotib qolgan. Na ortga yo'l bor, na oldinga yo'l bor. Qaysi tomonga qanaqa harakat qilishni bilmayapman. Go'hda yashayapmanmi, yashamayapmanmi, farqiga ham bormayapman. Farida ko'pni ko'rgan yosh katta ayol. Birozdan keyin qaynonangiz oldiga chiqib gaplashib oling. Agar hozir men aralashadigan bo'lsam, sizni shaningizga yaxshi gap bo'lmaydi. Sizni kamsitishga unga yaxshi bahona topiladi. Eringiz bilan qaynonangiz gap yetaklayapsan deb sizni ko'zingizni ochirishmaydi. Ko'nglimdagi gapni aytdingiz, xola. O'zim ham qaynonam bilan gaplashmoqchi bo'lib turgandim. Eringizni janjali qachongacha davom etadi? To'g'risi hamda ochiqchasiga gaplashib olish kerak. Qachongacha kaltaginiysiz? Qachongacha yurak hovuchlab yashaysiz? Choyni yangilab keling, kelin. Xo'p bo'ladi. Yo'lchi aka. Uyingizni sotuvga qo'yibsiz deb eshitdim aka. Yo'q, fikrimdan qaytdim uka. Sotmaydigan bo'ldim. Kelgan xaridorlar uyimni aytgan narximni yarmiga ham baholashmayapti. Nega so'rayapsan? Bir tanishim shu kunlarda uy qidirib yurgandi. Uy bo'lsa aytgin degandi. Shunga so'rayotgandim akajon. Topilib qolar, lekin men sotmayman. O'ylab qarasam, otamdan faqat shu uy qoldi. Shuning uchun uyni sotmaslikka qaror qildim. Ha, mayli akajon. Mana uningdan bormi? Toshmat aka, qarzlaringizni qachon berasiz o'zi? Qochib ketayotganim yo'q-ku, to'layman. Bir-ikki bermay ketgan joyim bormi? Qo'lingga pul tushib bilan olib kelib beryapman-ku. Yana bitta shisha ber, uni ham qo'shib yozib qo'yarsan. Aka, qolmagan. Oxirgisini ham o'zingiz olib ketgandingiz-ku. Ey, o'rgildim sendaqa sotuvchidan. Olib kelib qo'ymaysanmi?
Eplolmasang do'koningni yopib qo'y. Toshmat. Xudoni bergan kuni ichyapsanmi deyman? Siz baxtlisiz. Xotiningiz yo'q. Agar meni xotinimga o'xshagan xotiningiz bo'lganida, allaqachon o'zingizni osib o'ldirgan bo'lardingiz. Toshmat. Kızım. Siz biraz kirip dama ölseniz bulardı. Gözleriniz kızarıptı. Rahmat. Lekin bir gene joyda uxlashim qiyin xola. Yaxshisi uyimga bora qoling. Hamma ish oyimga qop ketgan bo'lmasin. Mayli bolam, mayli. Xola. Bergan non tuzingizga rozi bo'ling. Voy. Bu nima deganingiz? Endi siz yaqin qo'shni bo'la turib, shunaqa gaplarni gapirasizmi? Endi menga ruxsat bersangiz. Qizim. Eringiz nima desa ham, xo'p deng. Siz shunday yutasiz. Har bir oilani boshida o'tish davri bo'ladi. Bu degani er va xotin bir-birini tushunib olish jarayoni. Shuning uchun vaqt kerak. Bu jarayonda janjal, kelishmovchiliklar bo'lishi tabiiy. Kimdir o'tish davridan yengil o'tadi, kimlar esa ajrimgacha boradi. Sabr qilganlar bu vaqtdan eson omon o'tib oladi. Shuni bilingki, qizim, erkak kishini yilida 4 ta fasl bor. Ayol kishini vazifasi uni har bir fasliga moslashish. Eriz nima desam, xo'p de. Xo'pni otasi o'lmagan. Agar xo'p desangiz, doim yutasiz. Xo'p bo'ladi, xolajon. Mana endi sizga ruxsat. Bora qoling. Men senga nechidagi degandim. Uxlab qolibman. Men seni 1 soatdan beri kutaman. Kechiring endi. Bo'pti, ketdik. Qayerga borishimiz ham aytmadingiz. Ish qilib uydagilaring qidirib qolishmaydimi? Yo'q. Qo'shni qishloqqa o'tib kelamiz. Yur. Tezroq borib, katta ko'chaga chiqib olaylik. Mendan 3-4 qadam orqada yur, xo'pmi? Xo'p. Yur. Hozir dedim-u. Hozir. Mana ketyapman. Assalomu alaykum, oyi. Ha? Nega keldingiz? Bu kechasi bilan qayerlarda sandaralab yurgandingiz? Oyi, bu nima deganingiz? O'zim uyim-ku, kelaman-da. Kecha kechqurun eshikni rosa taqillatdim. Oyi, ochmadingiz. Sovuqda o'lib qolay dedim. Itta charchagan ekanman. Chu uxlab qopmanda. Uyg'oq bo'lganda balki eshikni ochgan bo'larmidim. Oyi, ichkariga kirsam maylimi? Yo'q. Toshmatda gapidan keyin bu uyga kirish halol bo'lmaydi. Uxlamasdan hammasini eshitibsiz-da. Bunaqa gapni-chi? O'lgan odam ham eshitadi.
Oye, başka baratken cayım yok. Endi uyağını men bilemez. Taşmatı özü bilen gepleşesiz. Hazır gepleşi oye. Yok, fakat hazırmaz. Yeriniz hazır, kuturgen ittenen battar. Hazır ya tinçtim, iyi doğlattım. Menge gari, yaxsı, siz hazır onu közü görmeyi durun. Kolüge bıçak alıp, sizi kıdırdı. Uydurmakçıydı. Taşımat hali cahildan düşkeni yok. Oye. Eğer onu kolüde ölüp ketişti istemeseyiz, beni etkenimi kılayım. Kadime'yi uygun kıladı. Bu yerden ketin. Vaktınca koreyizi kursatmayı durun, hop mu? Yakşı barın. Yakşı barın dedim sizge. O'zi qayoqqa boryapmiz? Hech bo'lmasa aytarsiz. Otam hali beri to'y qilib bermas ekan. Hali yosh ekanman. Uylanish yoshda emasmishman. Unda nima qilamiz? Ana o'soyni qayrilishida bir domla imom bor. Bir tanishim gaplashib berdi. Hozir borib nikoh o'qitamiz. Nima? Yodgor aka? Boshqa ilojimiz yo'q. O'sha tanishim aytdi, bunda yurib bo'lmas ekan. Nikoh o'qitib olaylik. Keyin otamga hammasini tushuntiraman. Undan keyin sen ham, men ham uyindagilar rozi bo'lishadi. Xavotir olma. Xo'pmi? Endi tezroq yur. Yodgor aka. Qana qilib nikoh o'qitamiz? To'y qilmaymizmi? Voy. Voy Arslan, tushma gire. Bir kasa ovqatni paqos tushirding ha? Kundan kunga ishtahang ochilib ketyapti-ku ha? Endi ketasiz ha? To'ydi-da endi, ha? To'ydi. Ha? Qaytib kelmaysiz endi. Voy! Ha, Jannat toy? Ke bo'lib? Toshmat yana baqirdimi? Ha? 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 Ha, Jannat? Qaynanam uyga kirgizmadilar. Voy. Nimaga kiritmaydi? Toshmat uydamidi? Uyda ekanlar. Jahldan tushsa keyin qaytib kelarsiz dedilar. Farida, ey Farida. Hech shu o'g'lining tarafini olishdan charchamadi, charchamadi-da. Xolajon, endi men nima qilaman? Qaysi yusim bilan uyimga qaytib boraman? Go'xda sizni vahimangizamchi, qaynonangiz vahimasiga o'xshab ketadi. Mayli, siqilmang. Ha, rizqiyani oldida bir ikki kun yurib turing. Janjal tafti sal bosilsin. Keyin o'zim uyizga olib chiqib qo'yaman. Xo'pmi? Toshmat aka uyga kirgizmasa kerak. Nimaga kirgizmaydi? Qani kiritmay ko'rsin-chi. Jon bolam, qizim. Buni turmush mush-mush deb qo'yibdi. Turmushni mushtlarga chidagan inson g'olib bo'ladi. Qizim. Sabr qiling. Sabr qilsangiz hammasi o'tib ketadi. Meni gaplarimni tushundingizmi? Ha? Bo'pti. Qani boringchi. Ichkariga kiringchi. Boring. Bet-qo'llaringiz yuvib, dugonangiz bilan dardlashib o'tiring. Xo'pmi? Xolajon. Ey, bolajonim. Rahmat sizga. O'zingiz bo'lsin. Hali hammasi. Rahmat sizga. Arzumaydi. Hech narsa o'ylamay, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Qani, boring. Boring.
Kelin, Rızkıya. Abi hocam. Ne kadar varın? Hazır. Endi nima qilmoqchisiz? Bilmadim, boshim qotib qoldi. Taqdir zarbasi. Nima ekanligini tushunmasdim. Mana endi boshimga tushgandan keyin tushunib yetyapman. Tushkunlikka tushmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi bo'lib ketishiga o'zim ishonmayapman. Siz ishonch bilan gapirishingizni qarang. Xayanda, bu ham bir yaxshi niyatda. Ko'nglingizga olmasangiz bir gap aytaman. Ayting. Tongda buloq boshidan qaytayotganimda Toshmatakani mast holatda ko'rgandim. Menga qarab o'zidan o'zi dugonangizni so'rayapsizmi? U o'ldi, yo'q endi deydi. Men ham bo'sh kelganim yo'q. Shunday oqila dugonamni qadriga yetmagandingizmi? Pushaymon bo'lishingiz aniq dedim. Bekor gapiribsiz Rizqiya. Indamas isam bo'lardi. Yo'q, noto'g'ri qilganim yo'q. Gap to'g'ri kelgan payti gapirish kerak. Uyga sig'dirmadi-ku. Nimaga gapirmas ekanman? Bugun erta baribir boradigan joyim. Toshmataki yaxshimi yomonmi? U meni erim. Qaynonamni bir o'rtaga solib ko'rish kerak. Siqilib yurgandan ko'ra yo uyoqlik yo buyoqlik qilish kerak. Bo'shsizda dugona, bo'shsiz. Shuncha xo'rlarsa ham jimchidab yashayverasiz. Odamchi o'zgina o'zini qadrini bilsa, qolganlar ham qadrlashni boshlaydi. Foydasi yo'q. Osmondagi orzularimga ishonib Toshmatakani orqasidan ergashib kelaveribman. Rostdan ham orzularim osmondek edi. Birorta orzuyingizga bo'lsa ham erishdingizmi? Qayoqda deysiz? Osmondek orzularim osmonda qolib ketdi. Qayerlarda yuribsan? Shu dugonam oldiga borgandim. Ishim bor edi. Mana shu uyda yashaysan-ku, lekin bor yo'qliging ham bilinmaydi-ya. Bu uyda bitta men ish uchun yaralganman. Akang ham, sen ham menga hech ichlaring achishmaydi-ya. Ha, oyi, biron joy ketyapsizmi? Sovchilikka. Kimga? Kimga bo'lardi? Akangada. Tushunmadim. Akamni xotini bor-ku, yangamchi. U tug'mas. Ikki dunyoda ham tug'olmaydi. O'g'loyni, o'rtancha qizini kelin qilmoqchiman. Olman tagiga olma tushadi-da. O'g'loyni naq 7 ta bolasi bor. Yangamchi, yangam nima bo'ladi, oyi? Uni nima bo'lishini men qayerdan bilaman? Turtinib, surtinib, u ham bir kunini ko'rib ketar. Menga unaqa tug'mas kelini umuman keragi yo'q. Bundan keyin uni uyimga qadamini ham bostirmayman. Oyi, balkim kerak emasdir. Kerak, kerak emasligini sendan so'rab o'tirmayman. Ey, mushtakini bo'l, menga aql bo'lma. Menga aql o'rgatguncha sen, men kelganimcha hamma joyni supurib, sidirib, tozalab qo'y. Tushundingmi? Anqayib o'tirmasdan ishlarni qilishga kirish. Tozalab o'tir. Qiz bola bor uy bu. Ey! Men kelguncha hamma joy chinnida yaraqlab tursin, tushundingmi? Hovlingizga olib kelayotgan keliningiz chinniday yarqiratsin. Yodgor, o Yodgor, turmaysanmi bolam?
Hey. Balam tur. Hamma işke bitti uzun ülgürmeyim anakar. Bugün kılarken işlerimiz köp. Bol tur. Men kara. Barımızda suga yüzün yuvar, yukun açılır. Siz bora verin. Hazır yeti boraman. Menge kara. Seni kovanya karayı başar canım getirdi çündeyim mi? Ha sen balanı kovanın kaçan açıladı? Kaçan? Hamas joyda ota. Hamas joyda bosa, kova salıp yürüyüşünü yıkıştır. Hey! Eğer özümü öldürmen desen gemçi, hal veri seni uylantırmayayım ben. Bunu iki kulağım ne işti bol? Bol tur. Hala koyuları çömültürüşümüz gerek. Et turun neyden? Uf tartma. Tezroq bo'l. Ko'ylagingizni bir pasta qayerga keltirib oldingiz? Bilmadim. Ehtiyot bo'ling, ko'ylagingiz chiroyli ekan. Shunday chiroyli ko'ylakni uvol qilmangda. Bu ko'ylagim o'zimga ham yoqadi. Qayerda irtib olganimni bilmayapman. Ha, menimcha sizlarnikiga kelishimdan oldin yirtib qo'ydim. Yo'q, demak endi e'tibor beribmanda. Ichkariga kira qoling, Toshmat aka. Qo'shni eshitsa uyat bo'ladi. Eshitsa eshitmaydimi? Meni birodan qo'rqadigan joyim ham, tilim qisiqli joyim ham yo'q. Nimaga unaqa ko'p ichdingiz? Nima? İçsem buranın pulüge için ben mi? İçken bulsam uzunlu pulümge içtim düşün değil mi? Ya ki nima? Otayın pulü verip koy gelmedi. Uzunlu peşine terimge topken pulümge iç yapmanı iç değil mi? Ah babda. Gelin içkerge kırı kalın, gelin kalın. Gelin. Ey mışkı okşap suy kalmazsan kokçuyulumdan. Hınıge vaziyini iç çiniyem koklamayım ben. Bor ko'zimdan yo'qol. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, yaxshi. Toshmatmi, Faridami kelishmadimi? Kelishgani yo'q. Ha. Ular kelishmagan bo'lsa, o'zimiz boramiz. Yo'q, qizim, shunaqa qilmasak bo'lmaydi. Musulmonchilikda aza ham, araz ham 3 kun deyishadi. Toshmat ancha o'ziga kelib qolgan bo'lsa kerak, birgalikda boramiz. Siz indemiyorsunuz. Ben uzun yapıramam. Faydası yok hala. Taşmadı ki. Talağımı bir gelme. Nema? Nema. Nemalar diye yapsız. Nemaya şunu aval rak etmediyiz. Kanak kılıp aytaman hala uyaldım. Rastanım Taşmadı. Şunaqa. Toshmat-a, Toshmat. Avval murosani joyiga qo'yib olaylik. Keyin mahallani boshidagi ma'murjonni chaqirib, qaytadan nikoh o'qitirasizlar. Xo'pmi? Turing. Ketdik. Turing. Turing.
Yodgor aka. Bu yerda nima qilyapsan? Sizga ovqat olib kelgandim. Nimaga kelding? Sizni ko'rgim keldi. Otam shu yerda. Bugun o'zim bo'laman degandingiz-ku? Otam ham kelganlar. Endi bu yerdan tezroq ket. Ovqatchi, ovqat topib qolasizmi? Endi tezroq ket. Otam ko'rib qolsa yaxshi bo'lmaydi. Ertaga o'zim boraman, xo'pmi? Endi bora qol. Otam, tezroq ket. Kelin, siz hech narsa demang. Faqat men o'zim gapiraman. Xo'pmi? Xo'p. Voy, eshik ochiq ekan. Qani yuring-chi. Ha, poşo. Vay, assalomu alaykum. Ha, kustemasin. Bar bir savlatim bor-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Isonmisan, omonmisan? Ichkari kiramiz, opa. Yo, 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 shu yerda o'tiramiz. Ha, bo'ldi, to'rga chiqing, opa. Ha, assalomu alaykum, oy. Keling, opa. Qani, keling. Qani, opa. Yo, bismillah. Yo, bismillah. Keling, opa. Oy. Farida. Ha, opa. Bu dunyoning matosi senikida ekan u, a? Kelining bechora bo'lsa, qishga bitta, yozga bitta ko'ynak kiyadi. Ha, bosib yotmasdan jannatga bersang bo'lmaydimi? Matoni asrashda ham uvali bor. Voy. Bular sarpoyga, opajoni, sarpoyga. Sarpoyga deysanmi? Demak, to'y boshlabsan-da, a? Pismiq, bir og'iz ham aytmaysan, a? Hey, Zamirani kimga beryapsan? O'zimizning qishloqdan mahir. Ha? O'zimizning qishloqdan? Faqat bular Zamiran to'yiga emas. Toshmatni to'yiga bu. Tushunmadim. Bu nima deganing? Men hazilni yoqtirmayman, bilasan-a? Opa, men ham sizga jiddiy gapiryapman. Farida, men sen bilan bekorchilikdan valaqlashgani kelganim yo'q. Keliningni olib keldim. Toshmat bilan orasida biron gap o'tgan ekan. Hey, ularni yarashtirib qo'yishing kerak. Yoshing kichik emas. Bular bo'lmas gaplarni gapirgandan ko'ra murosa haqida o'ylasang bo'lardi. Opa, bo'ladigan ish bo'ldi. Pishadigani pishdi. Bu nima deganing? Bekorga ovora bo'lib kelib qo'yibsiz-da, oppog'oyim. Bo'lmaydigan ishni boshidan bo'lmagani yaxshi. Opa, o'g'lim yashamayman deb ikkita oyog'ini tirab turibsa, men uni majbur qilamanmi? O'g'lim, bu kelinda allaqachon sovib bo'lgan. Hey, hey, hey Farida, shaytonga hay bergin. Bu nima deganing? Men bugun sovchilikka borib, rozi qilib keldim. Farida, men to'g'risini gapiryapman, opa. Gap yo'da degin. Hali bular ajrashib ulgurmasdan senga shahar bedarvozami? Qishloqda so'raydigan odam yo'qmi? Xom o'ylabsan. Xom o'ylabsan, Farida. Juda xom o'ylabsan. Uydan chiqib ketayotgan kechasida men bunga juda ham qattiq yalindim. Meni gaplarni yerda qoldirib, shartta chiqib ketdi. Ayib o'zida buni. O'g'lim, jannatoyga allaqachon talog'ini berib qo'ygan bo'lsa, men nima qilishim kerak, a? Nima qilishim kerak? Oyi, unaqa bo'lmagan-ku. Maqsadingiz nima? A? Meni yolg'onchiga chiqarib, o'g'limni qamatmoqchimisiz? Yaxshi hamki bu kelinni zakistan o'tkazmagan ekanman. Bo'lmasa o'g'lim bechora bu tug'mas bilan yana necha yil yashashga to'g'ri kelardi.
Oyye vicdanan gapiring. Necha martalab tug'massan deb kunning sovug'ida ko'chaga chiqarib qo'ygansiz. Bas qil. Bo'lmasa, marhamat qilib tug'ib bering. A? Yurt olamining kelini hammasi tug'adi. Siz nega tug'maysiz? Bas qil. Tug'ing? Bas qil. Oldingda bir etak bolang bor. Birovga yomonlik qilishdan qo'rqin. Farida. Yer dumaloqligini esingdan chiqarma. Turing janatoy, ketamiz. Teshik munchoq yerda qolmaydi. Turing. Farida. Yaxshilab eshit. Bugundan boshlab men sen uchun, sen men uchun yo'qsan. Amin, Alloh akbar. Ey, ketdik. Yo'q bo'lsa yo'qsan da. Men uchun. Yo'qsa, men uchun ham yo'qsa. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Ovqating qachon tayyor bo'ladi? Xamirni kesib olsam tayyor hisob. Oyim ko'rinmaydilar. Biror joyga ketdilarmi? Ha, Jannatni uyiga olib ketgandilar. Shular ham tinib tinchib ketishmadi-da. Butun qishloq shular haqida gapiryapti. Jannat bechora ham nima qilsin? Yuragi hovuchlab yashaydi. O'zi aslida-chi toshmadagi odam emas ekanlar. Gulday xotiniga kun bermasa-ya. U bechora shu uncha dardni ichiga yutib yashab kelayotganiga qoyilman. Ish qilib, ahliynoq bo'lib ketishsin-da. Men ham Toshmat bilan gaplashib ko'ray degandim. Gapimni eshitishni ham xohlamadi. Menimcha taqdirlari qo'shilmaganga o'xshaydi. Nega unaqa deyapsiz? Odamlar Farida opani o'g'li opani uyiga sovchilikka borganini gapirishyapti. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Odamlar gapiraverishadi-da. Qo'y bersiz nimalarni gapirishmaydi. Avvaliga men ham ishonmagandim. O'g'li opani katta qizdan eshitib, keyin ishondim. Oy, tovba. Endi Jannat oyiga bu balo ham bormidi? Yodgor aka, bu ovqatni ataylab siz uchun pishirdim. Menga sizni ovqatlanishingiz juda ham yoqadi. Har kuni ovqatlanishingizni tomosha qilib o'tirsam deyman. Kundan kunga sizga qattiq o'rganib qolyapman. Ana endi ovqat yeysiz. Men esa sizni tomosha qilib o'tiraman. Boshlang. Nimani kutyapsiz, Yodgor aka? Yoqimli ishtaha. Ota, bu yerda nima qilyapsiz? Yuring ovqatga. Dasturxon yozib qo'ydik. Bu nima? Kim olib keldi? Bilmadim, ota. Bilmadimmish. Buchi. Buni ham bilmaysanmi? Bilmaymanmish. Har baloni bilasan. Rostdan bilmayman, ota. Yolg'on gapirma. Gaplarimni ikkita quloqimdan yaxshilab eshit. Men seni 4-5 yilsiz uylantirmayman, tushundingmi? Tushundingmi? Qadamingni o'ylab bos. Mana buni yusha. Kiyo bola. Thank you.
Ha, kani kelin. Vay kudayım ey. İyi. Kelin, kelin. Yaxşı geldiyle mi? Yaxşı oturupsuz mu? Ha, yaxşı. Oğluyuz hazır günü kep ketkendiler, sizi soradılar. Kelip ketti mi? Ha. Şaşıp durgen ekenler. Tez de ovqatlanıp yana kaytıp gittiler. Hmm. Oğluyuzu bilesiz ki, doyum şaşkenleri şaşken. Ha, aman olsun. Tinchliyim hocam, nima bo'ldi? Ha, kelin. Siz bir o'zi zerikib qolmang deb, mana dugonangizni qaytarib olib keldim. Men o'ylabsiz-da, hocam. Ha, shunaqa. Rizqiya, qizim. Bugundan boshlab Janatoy biz bilan yashaydi. U endi bizni oilamizni a'zosi. A? Vay meni bir qizim ikkita bo'ldi ya. Endi bemalol oyog'im uzatib o'tirsam ham bo'laveradi. Xush kelibsiz dugona. Ha, qizlarim. Bu uy joy degani hammamizda qolib ketadi. Qizim, endichi o'z uyingizda yashavering, ko'pmi? Hech xijolat bo'lmang. Har holda siz bizga begona emassiz. Rizqiya, Labbi. Ovqatingiz tayyormi? Qornimiz ham ochib ketdi-yu. Xo'p bo'ladi, oyijon, hozir olib kelaman. Qizim, hech xijolat bo'lmang, xo'pmi? Bu yalanga yok. Meni ahmoq deb o'yladi shekilli. Bezbetlarcha hech narsa bo'lmaganda qaytib kelganini ko'rmaysanmi? Shu bo'g'ib o'ldirib qo'yim kelyapti-da shuni. Oyi, iltimos, bo'ldi qiling. Gaplaringizdan boshlarim ham og'rib ketdi. Ha, sizga hech narsa demadilar-yu. Namuncha chayningiz o'sha yangammi? Biror marta yangam sizni xafa qildimi? O'zing alif bilan kaltakni farqiga bormaysan-ku. Yana boshim og'ridi deganiga o'layman. Ey, gap qaytarmasdan tezroq tik mana buni. Buni bes bo'lib turishini o'zi odamni shundoq qarshini keltiradi. Aslida akamni o'zi yomon, yangam yaxshi. O'sha siz yomon deydigan yangam akamni qamalib ketishidan olib qolganlar. Hamma taqinchoqlarini berib yuborgandilar. Shuni bilasizmi? Yangam yaxshiligidan akamni shuncha kaltaklariga, sizni achchiqlaringizga chidab kelyaptilar. Yangamni yuragi toshdan emas, temirdan ekan. Ey, ko'p bidillama dedim senga. Ha, oyijon, tan oling. Agar rahmatli dadam akamdek bo'lganlarida allaqachon tashab ketvorgan bo'lardingiz. Ey, ber bu yoqqa. Qoch. Yo'qot. O'zim tikib olaman. Ha? Hech nima. Bidillaydi bu ham. Men yomonman. Bu uyda hamma yaxshi. Bitta men yomon. Nima balo qilib tikibdi buni ham? Ey, ko'rib ket. Ye? Tinchlikmi? Tinchlik. Nigitga o'xshab yaltoqlanib xotinimning atrofida o'ralashib yuribsan. Kelining jannati homilador Farida. Hazillashmayapsizmi? Men senga bir ikki marta hazil qilgan joyim bormi? Demak, rost. Ha, rost. Nega rahmat aytasiz? Arzimaydi. Voy. Oppa. Hech hissi yo'q. O'zim buloq boshiga bormoqchi edim. Ha, to'ldirib kelaman o'zim.
Uzur uzur, hazır. İndemesem, cüde haddinde akşamsan. Hiç kayırge bar mıysan? Bar aman ayı. Barıp cennet ayını alıp gelemen. Bar mıysan dedim. Kanı, indi maksadını yapır. Cennet ayı kayırdı. Onu alıp gitmekçi bana. Ay, cüdeyem yakışı öylepsen. Kimge turmuşge çıkasan, çıkmaysan, bunu fakat men hal kılaman. Çündük mü? Olsam olam, lekin siz aytgan odamga turmuşge çıkmayma. Çündiz mi? Jannatoy, oshxonadan nimadir qidirib topolmadingizmi? Savolimga javob bermadingiz, Jannatoy. Kelin bo'lib tushganingizga 6 oydan oshdi. Lekin ko'zga ko'rinadigan biror-bir yangil ko'rmayapman. Assalomu alaykum, oyijon. Ahmoq. Nima deding? A? Nima deding deyapman? Kimga nima debman, oyi? Jannatoy qani? Xotinini oti Jannatoy emas. Gulmira edi shekilli. Mana bu miyang joyga qo'yib gapirgan. Bolamni omonat qilib sizga topshiraman, xola. Unaqa demang. Yaxshi niyat qiling, xo'pmi? Meni xotinim Jannatoyni aytyapsizmi? U hammasiga sabr qilib chidab yashadi. Lekin siz chidamadingiz. Chidamadingiz. Oyijon, mastava qilgandim. Ichib olasizmi? Ichaman. Hozir. Hozir olib kelaman. Bir qoshiq zahar qo'shib ichiga. Shunda ichaman.